Assalomu alaykum qizlar. Sizlarga aytadigan yangiliklarimiz bugun juda ham ko'p. Ulardan eng birinchisi bugun ko'ylaklarni sizlarga o'zim kiyib ko'rsatmoqchiman. Ya'ni basicda ko'rib turganingizdek shopdan mana shunday liboslar bizda sotuvga chiqdi. Fason qiyin, bichimi qiyin, lekin biz basicga chiqardik chunki bu ko'ylakning eng asosiy yutug'i bu ayollarimiz qomatidagi qorin qismini bildirmaydi va ozg'in ko'rsatadi. Va bu garoshkali ko'ylak, minoxa gulli ko'ylak klassika hisoblanadi. Har qanaqa joyga, har qanaqa tadbirga, har qanaqa marosimga, hattoki to'yga ham obrazlarni, stillarni moslab kiyib kelishingiz mumkin. Men bugun harakat qildim tufli bilan bir xil qilishga va bu ko'ylakning ranglarini hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. 3 xil rangda chiqqan bor-yo'g'i va bu ko'ylagimiz sotuvda hozir aytib o'taman, baqlajon rang va shokolad rangi. Va bizda qizlar Haytown va Parking Mall do'konlarimiz ochilyapti. O'shaning uchun bu ko'ylaklarimiz o'sha yangi do'konlarimizda sotuvga chiqadi. Keyingi haftadan Parking Malldagi va Haytowndagi do'konlarimizni o'zi ochilishini narsalar bilan to'ldiramiz. O'shaning uchun biz yangiliklarni qo'ymadik shu paytgacha, chunki birdaniga o'sha yerda savdoda bo'ladi. Sizlarda bo'lmaydi savdo? O'zbegim bilan munosabatda bo'lamiz. O'zbegim bilan munosabatda yo'q. Boshqa yangi filiallarimiz bo'ladi. Hali yangi filiallarimiz haqida ham batafsil ma'lumot beramiz, ko'rsatamiz.